Obunachilar 40 cm ramka qo'yapmiz. 40 cm abu yopishtiriladi, to'proqqa qo'yib, ichkarisi ochiqroq yopishtiriladi. Shunga yopishtirib ramka qo'yapmiz. İşimizni ham tugatib oldik. Va nihoyat tugadi. Buni bahoga ko'rsatishga. Bitta like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Hali chipir-chipirni bosib olmasdan biz ishimizni ham qilamiz. Like bosib qo'yinglar. Ko'tarilamda O'zbekiston malyallari ham. Bugun Bekzodbek to'ppa-to'g'ri.